Stage bu aslında nime? Stage ko'p kishi programma deb tushunadi. Bu aslında noto'l narsa. Stage 1 deganda stage 1 ga, ya'ni 0 va filtr ustidan qilinadi va asosiysi pressure keziladi. Shunda stage 1 bo'ladi. Stage 2 ga esa polni trasi valv ustidan qilinadi, kollektorlar kuchaytiriladi va asosiysi pravka pressure'imiz yozamiz. Shunda stage 2 bo'ladi. A stage 3 ga esa turbina ustidan qilinadi, kollektorlar kuchaytiriladi, polni trasi valv qo'yiladi. Ejektor switchlarini kuchaytiriladi. Ya'ni switchlar platinum, irmaydov switch qo'yiladi. Ejektor esa otkuch ko'proq ejektorlar ustidan qo'yiladi. Shunda stage 3 bo'ladi. Bizga Cobalt avtomobil olib kelishgan. Bu avtomobilni bizga stage 1 qilib yetkanmiz. Ya'ni bunga 0 va filtr ustidan qo'yib beramiz. Asosiysi pressure'imiz o'z beramiz. Duxoz moshdan 190 ancha legendarniy bo'ladi. Yurish o'zingizni bitta baho berasiz. Avtomobilimizdan tayyor bo'ldi. Duxoz egalar bilan yurib ko'rgan chiqdi. Uka moshdan yurishlar qanaqa o'zgaribdi? Oldingidan 70% zo'r o'zgardi. Xo'rozi akamiz Uchqo'rg'ondan kelganlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol avtochipga murojaat qilib, ishingizni blatnoy bajarib keting.